Bismillahirrahmanirrahim. Qurbonliklar haqida savol bo'lyapti. Qurbonlik aksar ulamolarda mazhabida vojib, ba'zi ulamolar sunnat degan bu ixtilof. Nima bo'lganda ham qodir inson qilishi kerak qurbonlikni. Qurbonlik mol, tuya, qo'y, echki, mana shu hayvonlarni so'yishlik bilan bo'ladi. Tuya, mol, qo'y, echki, bundan boshqa hayvon qurbonlik qilinmaydi. Qurbonlikning fazli to'g'risida hadislar ko'p. Bular zikr qilib o'tirmaymiz, ya'ni mashhur bu hadislar. Xo'p, endi qurbonlikning shartlari va qanaqa qilib qilinadi, qanaqa taqsimlanadi, shu haqida qisqacha ma'lumot. Qurbonlik agar mol yoki tuya so'yadigan bo'lsa, 7 kishidan bitta mol yoki tuya kifoya qiladi. To'g'risi Jabir roziyallohu anhu ning hadislari kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonlarida 7 kishidan bir tuya so'yib qurbonlik qildik deganlar. Demak, 7 ta odam birgalashib bitta tuya yoki bitta mol so'yadi. Xo'p, endi u molning yoshi necha yoshda bo'lishi kerak desa, saniya deyilgan hadisda. Saniya degani 2 yoshdan oshgan bo'lish kerak. Musinna deyilgan yoki 2 yoshdan oshgan bo'lishi kerak. Mol so'yganda 2 yoshdan kami o'tmaydi. 1 yoshlik masalan mol yoki 1.5 yoshlik o'tmaydi. 2 yosh va undan ziyoda bo'lishi kerak. Agar qo'y so'yadigan bo'lsa, qo'y 1 kishidan o'tadi. Qo'y 2-3 kishi unda ishtirok etmaydi. Qo'y 1 kishidan o'tadi. Qo'y necha yosh bo'lishi kerak deganda, qo'y 1 yosh bo'lishi kerak, qo'y ham. 1 yosh va undan ziyoda bo'lishi kerak. 6 oyda 6 oylik qo'y o'tadi. Unda ham joiz degan hadis bor. 6 oylik qo'y agar qachon o'tadi? 1 oy 1 yoshlik qo'y topilmasa. Agar 1 yoshlik qo'y topilmasa, 6 oylik qo'y ham o'tadi. Bir kishining nomidan. Erkak ayol farqi yo'q hayvonlarda. Echkini esa 1 yoshdan kami o'tmaydi. Bunda hech qanaqa ixtilof yo'q. Echkini 1 yoshdan kami qurbonlikka o'tmaydi. Va qurbonlik hayvonida esa albatta ayblardan salomat bo'lish kerak. Masalan, oyoq qo'li singan, quloq buni qirqilgan, mayib majruh nogiron hayvonlar qurbonlikka o'tmaydi. Bunda hech qanday ixtilof yo'q. Bu Alloh taolo aytganidek oyatda vayata mumul xobisamin. Biror narsani sadaqa qilaman desanglar, bo'lmag'unni qasd qilmanglar degan. Shuning uchun bunga xos dalillar ham bor. Mayib majruh hayvonlar qurbonlikka o'tmaydi. Endi agar haligi mollarni yoki tuyalarni 7 kishi bir qilib so'yganda qanaqa qiladi desa, 7 ta odam taqsimlab oladi. 7 ta odam 7 ga bo'lib oladi. Bitta molni yoki tuyani. Keyin u olgan qismini ham o'zi taqsimlab sadaqa qiladi, o'ziga olib qoladi yoki qo'ni-qo'shnisiga beradi. U taqsim alohida taqsim bo'ladi. Ya'ni har biri o'zini ulushidan taqsim qiladi. Har biri o'zini ulushidan sadaqa qiladi, o'zini ulushidan o'zi xonadoniga olib qoladi. Va boshqalar. O'zi taqsim qanaqa bo'ladi desa, aksalar ulamolar unda aytganki, taqsimga aynan bir qaydlab qo'yilgan dalil yo'q. Ya'ni palon qismini sadaqa qilsin degan, palon qismini o'ziga olib qolsin degan joyi yo'q. Lekin modomiki qurbonlik endi Alloh uchun qilindimi, o'shaning aksar qismi sadaqa bo'lishi kerak. Aksar qismi sadaqa bo'lishi kerak. Aslida islomning boshida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 kun yeydigan miqdoringcha olib qolgin deganlar. 3 kun yeydigan miqdoringcha qurbonlik go'shtidan olib qolsang bo'ladi deganlar. Keyinchalik esa ijozat berganlar. Kuntu nahaytukum an luhami adahi ba'da salas fakulu wadakhiru ma badalakum. Hadis aytganlarki, men oldin sizlarni qurbonlik go'shtini 3 kundan oshiqchasini olib qo'yishlikni qaytargan edim. Endi xohlaganlaringcha olib qo'ysanglar, olib qo'yaveringlar. Xohlaganingizcha yeyveringlar deganlar. Va albatta, lekin sadaqasiz qurbonlik qurbonlik bo'lmaydi, chunki o'sha qurbonlikdan asosiy maqsad bu sadaqa, qon chiqishligi va sadaqa. Shuning uchun bunda ma'lum bir miqdor yo'q. Qanchadir bir miqdorini sadaqa qiladi, qanchadir miqdorini o'ziga olib qoladi. Boshqa shart-sharoiti yo'q bunda. Va qassobga go'shtdan bermaydi. Qurbonlikdagi ahkomlardan biri shu. Qassobga ish haqi qilib go'sht berilmaydi. Unga alohida pul to'lanadi. Qassobga hattoki ish haqi qilib, masalan, kalla poychasini ham berib yubormaydi. Qassobga ish haqi qilib, masalan, terisini ham berib yubormaydi. U narsalar hammasi sadaqa bo'lishi kerak. Yoki o'zi ishlatsa, o'zi ishlatishligi kerak. Lekin qassobga ish haqini alohida berilishi kerak.
Mana shu ahkomlar asosiy ahkomlar va qurbonlikni o'rniga uni pulini sadaqa qilib qo'yish o'tmaydi. Bu yerda qon chiqish kerak. Qurbonlikda qon chiqish kerak. Uni pulini sadaqa qilib qo'yganligi boshqa birovga bu qurbonlikka kifoya qilmaydi. Va qurbonlik albatta hayit namozi o'qilgandan keyin bo'lishi kerak. Agar hayit namozi o'qilmasdan so'yib qo'yilsa, shatuka shatulahm degan Rasululloh. Ha, oddiy go'sht deganlar. Qurbonlik ajri yo'q. Oddiy go'sht bo'lib qoladi. Qurbonlik ajri yo'q. Shuning uchun u hayit namozini o'qilingandan keyin so'yish boshlanadi. Ya'ni har bir inson o'zi va qassob o'qib kelsa bo'ldi, butun xalq o'qib bo'lishiga shart degan emas. Masalan, men o'zim qurbonlik qilmoqchi bo'lsam, o'zim hayitni o'qib kelib, o'zim so'ysam bo'ldi. Agar ba'zilar hayitni o'qmagan bo'lsa ham, uning zarari yo'q. O'sha so'yayotgan inson o'zi o'qishligi kerak. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonidan oldin hayit hamma bitta bo'lib o'qigan. Shuning uchun unda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kim biz namoz o'qishimizdan oldin so'ysa, uni go'shi quruq go'sht deganlar. Chunki unda o'zi boshqa hayit o'qiladigan joy bo'lmagan, hamma bitta bo'lib o'qigan. Hozirgi kunda endi hamma har xil bo'lib hayit o'qiydi. O'shunaqa holatda har bir so'yadigan odam o'zi o'qiganligi kifoya qiladi. Lekin bunda ixtilofdan chiqish uchun qurbonlikni bir pas turib so'yilishi kerak. Ya'ni hayit o'qilinganda tamomiy insonlar o'qib bo'lgandan keyin o'shani so'ysa yaxshiroq bo'ladi. Allohu alam.